qisqichbaqa burji ostida tug'ilganlar. Umumiy taraf 9 yilda qisqichbaqa burjida tavallud topganlarning tashvishli lahzalari. Ishlari ko'paygandan ko'payadi. Yilning birinchi yarmida moddiy jihatdan ahvolingiz yanada yaxshilanishi, qo'shimcha daromad keltiradigan ishlar yuzasidan yangi takliflar kelib tushishi kutiladi. 2019-yili zinhor yolg'izlikda ish bajarmang. Mana bugun hozirda klientim bilan ko'rishib qoldim. Effekt juda ham zo'r bo'lgan ekan. Zo'rg'a ko'ndirdim videoga tushirishga. Hozir ko'ramiz. Aka, videoga qarab olinglar. Salom. Bu soqolingiz qancha vaqtda shunaqa ahvolga keldi? 2-sini, xudo xolasi 2-si yaqinda tugaydi. Ha, hozir 2-sini. 2 oy surtdingiz, to'g'rimi? 2 oy. 2 oy surtdingiz, ha. Ertaga 2 oy bo'ladi. Oldin bormidi, siyrandi yo'qmi yo'qmi? 3ta 4ta bor edi, 3ta bor. Lekin mana shu holga keldi, ikkitami? Hozir yana olmoqsiz, ha? Xudo xolasi. Olmoqchi bo'lganlar nima deysiz? Olmoqchi bo'lganlarga ishonali ekan, zo'r ekan, olinglar, tavsiya qilamiz. Lekin afiya aka, rahmat. Salomat bo'ling. Sizga asosan jamoaviy tarzda amalga oshirilgan ishlar naf keltiradi. Dunyodan, jamiyatdan o'zingizni olib qochmang. Sodir bo'layotgan hodisalarga optimist nazar bilan boqing. Unutmang, harakat bu 9 yildagi sizning sokin va baxtli hayotingiz. Muhabbati. Qisqichbaqa burji ostida tavallud topganlar muhabbatsiz yashay olishmaydi. Lekin bu bebaho tuyg'uga mehr bilan yondashing. Vaqtinchalik xushomadlar maqtovlarga uchib hayotingizni zaharga qorishtirmang. Oila qurmagan bo'lsangiz, haqiqiy muhabbatni qidirishdan to'xtamang. Siz 2019-yil fevral va mart oralig'idagi taqdiringizni bog'lasangiz arziydigan odamni uchratasiz va tanishuv lahzalarini boshdan kechirasiz. Tashqi ko'rinishingizga yil davomida alohida e'tibor qarating. Sobiq suyukligingizga qaytishni xayolingizga ham keltira ko'rmang. Shunda 9 yili siz uchun muhabbat bobida ham omadli kechadi. Oilasi 2019-yilda ro'zg'or va xo'jalik ishlariga jiddiy munosabatda bo'ling. Agar uyingizni ta'mirlash zarur bo'lsa, bahor oylarida bu muammoni hal etishga harakat qiling. Ayrimlarning xonadonida 9 yilda yangi mehmon dunyoga kelishi kutiladi. Yil davomida ko'pchilik oila, ro'zg'or tashvishlari, uchrashuvlar, oila boqish uchun qo'shimcha daromadli ishlarni amalga oshirish bilan band bo'ladi. Oila sizlar ham yil boshidayoq harakatlarni qilib oila qurish payida bo'lganlar ma'qul. Buning uchun qaysarlik odatingizdan voz kechishingizga to'g'ri keladi. Moliyaviy ahvol. 2019-yil moddiy ahvolingiz xuddi bulutsiz osmon kabi beg'ubor bo'ladi. Mo'ljaldagi pullarni oson yo'llar bilan to'play bilasiz. Ana unda kimdir sayohatga otlanishi, boshqa birov yangi uy sotib olishi, yana kimlardir oila qurmagan bo'lsa, shu niyatini amalga oshirishi mumkin bo'ladi. Faqat pul topishda qonunni chetlab o'tishga urinmang. Tadbirkor bo'lsangiz, yangi shartnomalarga imzo chekayotganda sergaklikni qo'ldan boy bermang. Hasadgo'ylar yo'lingizga buzib o'tib bo'lmas to'siqlar qo'yishi ham ehtimoldan xoli emas. Moliyaviy masaladagi yangi g'oyalaringiz amalga oshishda yaqinlaringiz, do'stlaringizdan yordam olasiz. Salomatligiga. 2019-yil bel qismingizni mustahkamlovchi mashqlarga e'tibor qarating. Meditatsiya, yoga ham ortiqchalik qilmaydi. Oshqozon ichak yo'llarida jiddiy muammo tug'ilishini xohlamasangiz, ovqatlanish me'yorlariga va rejimga amal qiling. To'yib uxlashni ham odat qiling. Nonushtaga bo'tqa va mevalar yeng. Ayrimlar yil davomida ruhiy jihatdan muammolarga duch kelishlari mumkin. Vrach ko'rigiga borishdan tiyilmang. Kasallikning oldini olish foydaliroq bo'ladi. Tan joningiz sog' bo'lsin. Yilingiz foydali o'tsin. 9 yilda tug'ilgan mashhurlar. Ukrainalik bokschi va siyosiy arbob Vitaliy Klichko, aktrisa Natalia Varley, xonanda Alsu, yozuvchi va jurnalist Ernest Hemingway, rossiyalik aktyor Ilya Aleynikov, nemis fizigi Gustav Ludwig Gertz. Tarozi burji ostida tug'ilganlar. Umumiy ta'rif. 9 yili boshida tarozi burji ostida tug'ilganlarning aksariyati o'zi bajarayotgan ishdan ilhomlangan holda professional kasbi bilan bog'liq yangi va yangi loyihalarga qo'l urishadi. Bu yaxshilikka albatta. Yil boshidanoq mo'may daromad ola boshlashingiz ham xuddi shu loyihalar natijasi hisoblanadi. 2019-yil siz qo'shimcha bilimlar olish, professional kasbingiz bo'yicha malaka oshirib qaytish imkoniyatiga ega bo'lasiz. Imkon doirasida yil bo'yi yaqinlaringiz bilan turli oilaviy bayram uyushtiring, xursandchilik qiling. Arzimas muvaffaqiyatdan ham mamnun tortishni o'rganing. Agar sport bilan astoydil shug'ullansangiz, 9 yil sizga xavfli xastaliklarni yaqin yo'latmaydi.
Yil o'rtalariga borib, oilalar xonadonda yangi mehmon dunyoga kelishi mumkin. Muhabbati 9 yil oila qurmaganlarga bir olam romantika, garmoniya va'da qilmoqda. Ularning ko'pchiligi o'zi ko'ngil qo'ygan inson bilan turmush qurishi xuddi shu 2019-yilga to'g'ri keladi. Muhabbatda baxtga erishishni istasangiz, bardoshli bo'ling. Bardosh sizni baxt qasriga olib boradi. Oila qurmagan yigitlar esa o'z muhabbatiga yetish uchun avval uy ta'mir haqida o'ylab ko'rsinlar. Axir kelinni ta'mirlanmagan uyga olib kelmaysiz-ku, to'g'rimi? Oilasi borlar 2019-yil boshida o'zlari yashab turgan uyni kapital ta'mirdan chiqarishlari tavsiya etiladi. Anchadan beri farzandli bo'lishni orzulayotgan bo'lsangiz, harakatingizni qiling. Kechalari internetda tongga qadar o'tirish, ishdan keyin qayerlardadir qolib ketish o'rniga oilani mustahkamlash yo'llarini qidiring. Yil davomida qarindoshlar bilan o'zaro munosabatlaringizda muammolar yuzaga kelishi kutiladi. Siz ular uchun tez-tez kichik oilaviy bayramlar uyushtiring. Shu narsa qarindoshlarning ko'nglini ovlashda asqotadi. Taqdirning sinovlari 2019-yili ham o'tgan yilgidan kam bo'lmasligi mumkin. Ularni matonat bilan yengib o'ta olganlar oilaviy baxtdan umid qilaversalar bo'ladi. Ayrimlar kuz oylariga borib yangi uy sotib olish yoki boshqa shaharga ko'chib o'tishlari mumkin. Moliyaviy ahvoli. Kimki moddiy ahvolini yaxshilash maqsadida astoydil kirishsa, 9 yilda omadning barcha eshiklari ochiq bo'ladi. Yil boshidan to oxiriga qadar sizga badavlat tanishlar, do'stlar albatta yordam qo'lini cho'zadi. Mehnatingizga yarasha daromadga ham ega bo'lasiz. Lekin pul sarflashda har galgidek tejamkor bo'ling, chegarani biling. Yil oxirida esa jamg'argan pulingizning bir qismini chin ko'ngildan dam olish uchun ajrating. Ba'zi do'stlarimizning yil o'rtasiga borib lotareyaga pul yutib olish baxti kutib qoladi. Salomatligingiz yangi yilda ham mustahkam bo'lishini xohlasangiz, rejim bo'yicha ovqatlanish, tanani chiniqtirishga oid mashqlar, muolajalarni amalga oshirish va ertalablari yugurib turishga e'tibor qarating. Sabzavotlar va vitaminga boy mevalarni ko'proq iste'mol qiling. 9 yilda siz asosan jigar va oshqozonga alohida e'tibor bilan yondashishingiz lozim. 9 yilda tug'ilgan mashhurlar: italiyalik opera xonandasi Luciano Pavarotti, aktyor Armen Jigarxanyan, italiyalik xonanda Robertino Loretti, rossiyalik siyosiy arbob Boris Nemsov, fransiyalik yozuvchi Prosper Merimi. Chayon burji ostida tug'ilganlar. Umumiy ta'rif: 2019-yil Chayon burji vakillari hayotida turli jabhalarda tanaffuslar kutiladi. Bu o'qish, ish, muhabbat, boshqa shaharga ko'chib o'tish kabilarda o'z aksini topadi. Yil oxirida global rejalar tuzmang, ular baribir amalga oshmaydi. Yoz oylarida vujudingiz qo'shimcha kuch va imkoniyatlarga to'lib toshadi. Ular shaxsiy hayotingizni yo'lga qo'yishda, uylanmagan yoki turmushga chiqmagan bo'lsangiz, nikohdan o'tishda asqotadi. Kuzda ko'pchilik oilalar xonadonda yangi mehmon dunyoga kelishi kutiladi. Moddiy ahvolingiz yuqori cho'qqilarda bo'ladi. Yil davomida o'zgalarga kamroq yordam ko'rsatib, o'zingiz haqingizda ko'proq o'ylashingiz tavsiya etiladi. Muhabbati: 2019-yil siz uchun romantika yili bo'ladi desak mubolag'a bo'lmaydi. Baxtingizni o'z ko'zi bilan ko'rgan raqiblar va raqibalar hasaddan o'z yog'ida qovrilishga shaxsan guvoh bo'lasiz. Ayniqsa muhabbat bobida kuz fasli yoqimli kechadi. Oilasizlar garchi darroz aksiga yo'l olmasalarda, har qalay idealdagi insonni uchratib tanishishadi. Shuning o'zi ham katta gapdi. Faqat maqtovlarni, xushomadlarni me'yordan oshirib yubormang. Bu o'zingizga qarshi ishlashi hech gap emas. Oilasi: 2019-yil boshidanoq oilangizdagilar bilan birga tez-tez tabiat qo'ynida dam oling. Garchi tantanalar, oilaviy bayramlar uyushtirishga bahona bo'lmasa-da, bahonani o'zingiz o'ylab topavering. Sizga do'stlar, tanishlar, hamkasblar, kursdoshlar, sinfdoshlar nafaqat havas qiladi, balki ular orasida hasad qiladiganlar ham topila qoladi. Yilning o'rtalariga borib qarindoshlar bilan munosabatlaringiz mustahkamlana borayotganiga guvoh bo'lasiz. Agar juftingiz bilan sira til topisha olmayotgan bo'lsangiz, psixolog xizmatidan foydalaning. Darrov ajrashishga qaror qilib qo'ymang. 9 yilda ajrashgan oilalar halovat topishi juda qiyin kechadi. 9 yil ayriliqni sira-sira kechira olmaydi. Moliyaviy ahvoli:
Tadbirkorlar 2019-yilning dastlabki oyida yo'q raqobatchilar bilan oradagi muammoni bartaraf etishlari kerak. Pul masalasida Chayon burjida tavallud topganlar 2019-yilda deyarli qiynalishmaydi. Har bir ishga o'zingizga ishongan holda kirishavering. Mevasini albatta ko'rasiz. Faqat pulingizni shubhali loyihalarga tikmang. Bu borada sizga tafakkur yaqindan yordam beradi. Qachonlardir sizni aldab chuv tushirganlar bilan 2019-yil munosabatlarini o'zing. Muhim hujjatlarga imzo chekishda sergak bo'ling. Moliya bilan bog'liq barcha sirlarni miyangizda saqlang. Birovlarga oshkor etmang. Imkon bo'lsa, 19 yilda har oy lotereya chiptasi sotib oling. Albatta katta yutuqqa ega chiqasiz. Salomatligiga Chayon burji vakillarining salomatligi metindan mustahkam kechadi. Ammo bu salomatlikni asrash haqida o'ylamaslik kerak degan emas. Baribir to'g'ri ovqatlanishingiz, ertalablari jismoniy mashqlarni bajarishingiz shart. Yil davomida sabzavot, meva va sut mahsulotlarini ko'proq iste'mol qiling. Vaqt topib jigaringizni ortiqcha yukdan xalos etish amalini ado eting. Ko'pchilik 2019-yil o'rtalaridan tez-tez stress holatini boshdan kechirib boshlashi mumkin. Ayrimlarni esa tish og'rig'i bezovta qiladi. 19 yilda tug'ilgan mashhurlar: rus shoiri, dramaturg, tarjimon Samuel Marshek, aktyor Artur Smolyaninov, fransiyalik aktyor Alen Delon, amerikalik aktrisa Winona Ryder, suzish ustasi Aleksandr Popov, aktyor Vladimir Ilin, Fransiya qirolichasi Maria Antuanetta, aktrisa Lyudmila Gurchenko. Umuman olganda mana shu minoksidil preparatini sot savdo internet magazinidan olib bemalol foydalansanglar bo'ladi. Rezultat 100% bo'ladi, aniq narsa. Bizda hech qanday yolg'onchilik yo'q, yana takrorlab aytaman. Mana shu dastavka qilib bergan insonlarga, mana shu setda ishlaydigan yigitlar hammasiga rahmat aytaman. Umuman sochinglar 100%, mana o'zim aytaman, yana qaytaraman, 70% to'kilib ketgan sochim 100% o'z joyiga qaytdi. Xudo xohlasa, men o'ylaymanki, hammasi yaxshi bo'ladi. Soch bilan, soqol bilan bo'lgan agar muammolar bo'lsa, ikkilanmasdan mana shu Sof savdo internet magaziniga kirib, bemalol internet orqali zakaz berib, dastavka qildirib foydalaninglar, albatta rezultat olasiz.